Assalomu alaykum azizlar, tushda buvi ko'rish, ya'ni dadamizni, onalarini ko'rish. Imom Jafar Sodiq ta'birlari bo'yicha tushda dadangizni, onalarini, buvingizni ko'rsangiz, agar ruhan siqilgan bo'lsangiz, ya'ni depressiyada bo'lsangiz, bu holatni bartaraf bo'lishiga, asta-sekin yengillashishingizga va huzurga qovushishingizni ishora qiladi degan ekanlar. Imom Nablusiy va Imom Ibn Sir ta'birlari bo'yicha esa uzun umrli bo'lishingizga va oson yaxshi hayot yashashingizni anglatishini bildirgan ekanlar. Tushingizda agar tushingizda turmush qurmagan qizlarimiz buvisi ko'rsangiz, qo'llaridan ushagan holda agar o'zingizni ko'rsangiz, muhaqqatki moddiy ma'noda kuchli bir yaxshi xayrli insonni sizga talib bo'lishiga ishora qiladi. Agar bir insonni sevasiz, lekin hech bir-biringizga yeta olmayotgan bo'lsangiz, yoki sevgan insoningizning ishida, kuchida muammosi bo'lib, uylana olmayotgan bo'lsa, bunaqa tush ko'rgandan keyin inshaalloh sevganingizning ishlarini yurishishiga va albatta sizga sovchi kelishiga ishora qiladi. Agar bu bo'ydoq yigitlar buvizni qo'llaridan ushlab olganingizni yoki sizni qo'lingizdan buvizlarni ushlab olganlarini ko'rsangiz, siz xohlagan, sizni hurmat qiladigan yaxshi bir qiz bilan turmush qurishingizga ishora qiladi. Turmush qurgan yoki turmush qurmagansiz, lekin agar ishingizda muammoingiz bo'lsa, rizqingiz bilan aloqali, ishingiz bilan aloqali siz xohlagan, kutgan maqomga yoki bo'lmasam ish imkonini ochilishiga va moddiyotingizni yaxshi bo'lishiga ishora qiladi. Agar ish qidirayotgan bo'lsangiz, yaxshi ish topishingizga, topgan ishingizdan xursand bo'lishingizga va o'sha ishingizda ko'p vaqtlar mobaynida ishlashingizga ishora qiladi. Agar bir ish biznes qilishni reja qilgan bo'lsangiz, inshaalloh shu rejangizni amalga oshirib, omadli bo'lishingizga ham ishora qiladi. Talabalar uchun agar tushingizda buvingiz bilan birga yurganingizni ko'rsangiz, o'qishingizda maqsadlaringizga, maqomga erishishingizga, muvaffaqiyatli bo'lishingizga ishora qiladi. Agar kasal inson buvisini tushida ko'rsa, shifo topishiga va ruhan kasal bo'lsangiz, psixologik qanaqadir muammoingiz bo'lsa, bir narsani o'ylab, miyingizda bir narsalarni ko'p o'ylab yoki vasvas bo'lib qolgan bo'lsangiz, bu holatdan qutulishingizga ishora qiladi. Agar buvizlarni uylariga borganingizni ko'rsangiz, oiladan ko'pdan beri ko'rmagan yaqinlaringizdan yoki arazlashgan qarindoshlaringiz bo'lsa, arazlagan qarindoshlaringiz bo'lsa, bular bilan birga bir oraga kelishingizga va nasib qilsa qarindoshlaringizdan kimnidir to'y yoki shunga o'xshash marosimlariga qatnashishingizga ishora qiladi. Agar buvingiz rahmatli bo'lgan bo'lsalar va tushingizda ko'rsangiz, ishlaringizda yurishmagan qanaqadir yurishmayotgan bo'lsa, to'xtab qolgan ishlaringiz bo'lsa, shunaqa ishlaringizni yurishishiga ishora qiladi. Agar buvingizni, ya'ni rahmatli buvingizni sizni uyingizga kelganlarini ko'rsangiz, buvingiz uchun xayr chiqarishingiz kerakligini, buvingizlarni ziyoratga borishingiz kerakligiga ishora qiladi va moddiy ma'noda rizq bilan aloqali kutgan xabaringizni kelishiga ishora qiladi. Agar rahmatli bo'lgan buvingizni uylariga kelganini ko'rgan bo'lsangiz, uyingizga kelganlarni ko'rgan bo'lsangiz, agar azizlar buvingizga tushingizda ovqat berayotganingizni ko'rish, agar buvingizda sog' bo'lsalar, kasal bo'lishlari mumkinlariga e'tibor, mehr berishingiz kerakligiga, yana ham e'tiborli bo'lishingiz kerakligiga ishora qiladi. Agar tushingizda rahmatli buvingizga ovqat yoki yeydigan nimadir berayotganingizni ko'rgan bo'lsangiz, buvizlarni sizdan ko'p xayr kutayotganlariga va sizni ham duo qilganlarini anglatadi. Agar buvizlar sizni boshingizni, yelkangizni yoki bo'lmasam silayotganlarini ko'rayotgan bo'lsangiz yoki quchoqlaganlarini ko'rgan bo'lsangiz, sizga kim so'z bergan bo'lsa, ayniqsa pul bilan aloqali, moddiyot bilan aloqali shu insonlarni so'zlarida turishiga ishora qiladi. Buvi bilan aloqali hozircha shu azizlar, obuna bo'lishni unutmanglar, like bosishni unutmanglar, xayrli tushlar ko'ringlar, Allohga omonat bo'linglar.